ayol o'g'il tug'ish asnosida farzandli bo'lmoqchi bo'ldi. Ya'ni qizlar 3 ta qizi bor edi. Endi 4-sini o'g'il ko'raman, deyapti. Vaholanki doktorlar, yo'q, senga endi homilador bo'lish mumkin emas. Agar sen homilador bo'ladigan bo'lsang, o'zing ham farzandigan nobud bo'lishi mumkin, deb bir qancha sabablarni keltirdi. Ana shundan so'ng ayol qo'yarga qo'ymas, baribir men o'g'illi bo'lishim kerak deb homilador bo'ldi. Va taqdirni taqozosi bilan qarangki, aynan tug'ish jarayonida ayol ham ana shu tug'ilajak farzand ham dunyodan o'tdi. Va oxir oqibatda 3 ta qizi onasiz yetim qoldi. Kunlar shu tarzda o'tar. Bu yerda ota qiynalgan, farzandiga qarash kerak, uni kiyintirish kerak, ovqat qilish kerak. Bu yerda uni ishi bor. Mana shu asnoda kunlar o'tgandan so'ng ana shu erkakni opalari qo'yarga qo'ymas bir ayol topib uylantirib qo'ydi. Ya'ni qari qiz o'shanga uylandi. Ha, albatta, uyga kelin kelgandan keyin, xotin kelgandan keyin uylar saramjon, sarishta bo'ladi. Ovqatlar vaqtida tayyor, kiyimlar dazmonlangan. Ha, bu tashqi sharoit deydi. Lekin ichki muhit esa ana shu o'gay ona o'sha qizlarga, onasiz qolgan qizlarga zulmini o'tkazar, o'gayligini qilar edi. Va qachonki u qizlar onasini sog'inib yig'laganda seni onangga tug'ish mumkin emas degandan keyin tug'maslik kerak edi. Mana o'zi ham homilador bo'ldi, farzandi ham nobud bo'ldi, o'zi ham nobud bo'ldi deb ko'p-ko'p aytar va mana shu gaplar u qizlarni quloqiga tez-tez chalinishni boshladi. Va mana shu kunlar asnosida ana shu go'dak qizlar voyaga yetib va nihoyat turmushga chiqdi. Albatta, u qizlarning turmush o'rtoqlari yaxshi, go'zal muomalali, uyim joyim deydigan insonlar edi. Vaholanki, yillar o'tavergach, hadiganda farzandli bo'lmadi. Hadiganda farzandli bo'lavermagach, doktorlarga obordi, ko'rsatdi, obormagan doktorlari qolmadi. Vaholanki tekshiryapti, hamma yo'g'i soppa-sog'. Nimaga farzandsiz? Nimaga farzandli bo'la olmayotganiga hamma lolu hayron edi. Ana shundan so'ng o'sha kuyovlar mayli Alloh bersa bir kun bo'lar degancha sabr qilib ayoli bilan yashashni boshladi. Lekin baribir farzandli bo'lmadi. Ana shundan so'ng o'sha kuyovlar ham kezikiganda siqilib, farzand yo'ligidan ichkilikka berilib ketdi. Boshiga tushgan u kunlardan xunob bo'lganidan oxir oqibat mutaxassisga murojaat qildi. Qachonki mutaxassis uni ong ostini kovlab, uni o'tmishiga qaytib tushgandan keyin aynan o'sha yoshligida o'sha qizlarni onasi homilador bo'lib tug'ish jarayonida vafot etgan, uni o'limini ko'rgan, janozasini ko'rgan va hokazo va hokazo. Va shu bilan birgalikda o'gay ona ham qayta-qayta agar onangga tug'ish mumkin emas degandan keyin tug'maganda edi, o'lmagan bo'lardi degan gap so'zlari ong ostiga dastur sifatida o'rnashib, oxir oqibat u qizlarni ong ostida agar men homilador bo'lsam yoki farzandli bo'ladigan bo'lsam, men ham farzandim ham tug'ish jarayonida dunyodan ko'z yumamiz degan qo'rqinchli programma o'rnashgani
ma'lum bo'ldi. Vaholanki inson degani unutuvchi. Va shu bilan birgalikda u unutuvchiligini qilib, bu holatlarni, yoshligidagi bu emotsiyalarni unutgan edi. Qachonki uni mutaxassis ong ostidagi mana bu salbiy dasturlarni ko'rsatib, anglatib va ularning ichidagi barcha g'uborlarini chiqarib, yangi programmalar bilan sozlagandan so'ng bir qancha vaqtdan keyin Allohning inoyati bilan va ana shu mutaxassis sababchi ana shu qizlar farzandli bo'ldi. Oshaning uchun har bir ayol onalik baxtiga loyiq. Har bir erkak otalik baxtiga loyiq. Demak, nimadir bo'lmayaptimi? Bilingki, bularning hammasini javobi bizning ichimizda, ong ostimizda va qalbimizda. Qachonki biz bularni to'g'ri tushunib, to'g'ri anglay olsakgina nima bo'ladi? Alloh bizga yordam beradi. Agar sizda ham bir necha yillardan beri mana shunaqa farzandsizlik muammosi qiynayotgan bo'lsa, yoki bo'lmasam homilador bo'layapsiz, homilangiz tezda tushib ketyaptimi? Yoki siz farzandli bo'layapsiz u onalik baxtiga muyassar bo'ldim degan zahotingizdan bir necha kunlar o'tib farzandingiz nobud bo'layaptimi? Bularning hammasini javobi ong ostingizda. Agar siz mana shu savollaringizga javob topib va mutaxassis sababli Allohning xohish inoyatlari bilan uyingizga chaqaloq yig'isini yog'dirishni xohlasangiz, albatta konsultatsiyamizga yozilishingizni tavsiya qilaman. Albatta, video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing va bizni birinchi martadan ko'rib turgan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Sizlar bilan professional parapsixolog Tohir Jaysonov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, omon bo'linglar.